Rahman və Rəhim bolğan Allah'ın ismi bilan başlayman. Ramazan mektuplari 6. qism. Bugün bizni kütüvatqan istiqbal. Hər yaz qışның, qış bolsa baharның xəbərçisidir. Hər bahar soludu, hər tuğulğan ölüdü. Hər visal bir gün ayrılıdı. Hər ayrılış bir visalның xəbərçisidir. Söyümlük Məkkəmizdən vaqıtlıq ayrılmasdan qadirlik Mədinə quralmaymiz. Məkkəmizni pətih qılalmaymiz. Hər qaranğu bir taң yoruqның şundaqla bir kündüzның xəbərçisidir. Hər bir açıq tolğaq bir nur yüzlük buvaqның elçisidir. Ana rəhimidən ayrılmay turub dünyadan ayrılmasdan ahiretni, cennetni tapalmaymiz. Bu dünya ana aşu qanuniyetlər üstü qurulğandır. Uluq Qur'anның zaman və makanlar üstü bolğan aqartış gücü aldıda insanның Allahu Ekber deyişdən başqa deyələydiğən heç qandaq bir sözü yoxdur. Bir ölçümü yoxның heç ölçümü yoxdur. İnsaniyet bir ölçəmge muhtaçdır. Undaqda insanga ölçəmni kim qoydu? İnsanның xaliqi bolğan Allah qoydu əlbəttə. Allah qoyğan ölçəm mutlaq toğra, haq bolğan ölçəmdir. Undaqda hayatның mənası Allah'tır. Allah demək məna deməkdir ki, Allahsız bir hayat, mənasız bir hayatdır. Sizin mənağa ega boluşunuz, Allah bilan birlə boluşunuzga, onun bilan bolğan alaqanızga bağlıqdır. Allah insan bilan vahiy yolu arqılıq alaqa qılğandır. Barlıq mövcudiyet Allah'ның kalamıdır, kun fəyekundur. Allah'ның bu kalami bəzide əşya surətində, bəzide kainat, yenə bəzide hayat surətində, bəzide kalam surətində təcəlli qılğandır. Dəl uluq Qur'an bolsa, Allah'ның kalam surətində təcəlli qılğan bir ilahi xitabıdır, Rabbani məktubudur. İnsanның Qur'an'a bolğan ihtiyacı hava, su, yer zimin, yemək içmək, nəfəs almaq və nəfəs vermək qatarlıq hayati gücə ega narsalarga bolğan ihtiyacıdan qimmatlikdir. İnsaniyet devrani və cəryanının ən axırqı qimmat qarşı Qur'an sübtida tazahür qılınğandır. Mana bu qimmatlik gühər bizning qo'limizda turmoqda. Ruhimizda, qalbimizda emas, qo'limizda qolg'achqa biz bu hallardamiz. Qur'an qalbimizda yer elishi lozim. Qur'anning biz bilan birga bo'lishi yetmidi, faqat biz uning bilan birga bo'lishimiz lozim. Qur'onni faqat tilovat qilib o'qishimizning o'zla yetmidi. Uni eng avval, eng birinchi yurkimizning eng ustun qatlamida tutib tafakkur, tadabbur, taaqqul, tazakkur bilan o'qib tushunib amal qilishimiz lozim. Uning bilan yashashimiz, uning bilan yetib, uning bilan qopishimiz, uning bilan o'ltirib, uning bilan qopishimiz, umuman qilib aytganda hayotimizni uning soyasida o'tkazishimiz lozim. Uning uchun bu ummat Qur'oni bir safarbarlikka muhtoj. Bashariyatning nurliq istiqboli uchun buningdan boshqa yo'l yo'qdir. Bugun Hafiz Qur'onni yodga olgan qarilar bilan bir qancha millionlik bir qarilar davlati qurg'il bo'ladi. Lekin buning bilan ishimiz bitdimi? Holimiz, realligimiz javob bersin. Bugungi realligimizga nazar solganimizda insoniyatning tegi yo'q bir hanga qarab ketayotganligini ko'ramiz. Musulmon dunyosi ham buningdan tashqari emasdir. İslam dünyasında ölüm qan, yetimlik, əsirlik, açlıq, yoxsulluq derken həmmisi ən üstün çoxuda turmaqda. İlim və uçurun ən üstün pəlligi örülüşü, yer astı və üstü baylıqlarının çəksiz digidək bir şəkildə otturğa çıxışı, insaniyyətki bəxt saadet əməz, bala musibət və palakət, vəhşət elib gəlməkdə. Aldığımızki 10-15 yıl içində insaniyyətini kütüvatqan balayı afətni təxmin qilish bəklə təs görünməkdə. İnsanlar faqat midirlab yürüdüğün canlı, hayvanga, şundaqla vəhşi yırtquş alğa gəlməkdə. İşenç, mihir, şəfqət, söygü, muhabbət, insani amanətdarlıq qatarlıq insani qadar qimmatlar yo'qolmoqda. İnsan özü ülpət degan tərmidən kelgan, öz chiqishqan, kelishgan degan ma'noda. Uning ziddi vəhşət idi. Ülpət yo'q, vəhşət ko'p. İtiraf qilish yo'q, inkarchilik ko'p. $10 üçün ipitini, vicdanını satadigan, 100 litr benzin üçün birə yezi qışlaqni bombalaydigan, 1 tonna nefit üçün közünü qırqmasdan bir şəhər insanның qinini eqtidigan halga keldi. Özünün yaşlığı üçün bovaqlarının qinini içidigan, kambag'al alsa o'g'ri, boy alsa to'g'ri, aciz alsa jinoyat, kuchlik alsa sharafat sanaldigan bo'ldi. Acizlar, mazlumlar, mahkumlar o'zlarining huquqini qo'g'dash uchun o'rnidan tursa terrorist.
Zalimlar zamonaviy qurolliq bostirib, insoniy jinoyat ishlasa, davlat manfaat uchun deydigan holga keldi. İnsanlar dünyada yemek, içmek, kiyim-kechak ve şahvaniylikda beslashmoqda. Nima qilsa qilsin, yaxshi yashash mastanisi bo'lmoqda. Pul mol uchun insonlikning vijdoni, sharpiy g'ururi setilmoqda, chaylanmoqda. İnsan qalbida Alloh bo'lmasa, inson ilohiy, rabboniy axloq bilan bezalmasa, u insonning qilmaydigan, qilolmaydigan hech bir ishi qolmaydi. Shunlashqa bugun insonlardan anglamagan, ko'rmagan, qilmagan narsaning qilmaganligini ko'ryapmiz. Bundaq sharoitda insonga insondanmi vahshiy narsa yo'qdir. Bundaq bir dunyoda inson insonning chilbörisiga aylandi degan gap. Qo'limdagi telefonni olma telefonsiz, tor internetsiz yashay olmayman, kambag'allikka chiday olmayman degan bir avloddan, undaq jamiyatdan yaxshilik kutgil bo'lmaydi. Bizning yurt, bizning guruh, bizning jamoat, bizning jamiyat, bizning partiya, bizning tashkilotlar ustun to'p-to'g'ri, bizning bo'lmasa hech ish bo'lmaydi deb tashviq qiladigan va iddiyasi shuningga bog'langan bir jamiyat eng qorong'u, eng zolim, eng diktator, eng adolatsiz bir jamiyat demakdir. Ular haqsiz, adolatsiz diktatorlikdan boshqani kashf qila olmaydi. Dal Qur'on mana bundaq qatma-qat qorong'ulikdan nuri ilohiyga chiqarish uchun kelgandir. Yenilam hozir maydondadir. Biz bu kitobni barliq bashariyatni qorong'ulikdan nurga chiqarishing uchun sana nozil qildik. İbrahim 1-oyat. Qur'on bizni muhofazat qiladi, o'zimizga qaytirdi, shundaqla o'z holimiz bilan saqlab qoladi. Bugun dunyoda olamshumul bir iqtisodiy, jinoiy, askariy bo'lgan buyuk krizisdan bahs qilinmoqda. Buning eng ustiga iqtisodiy krizisni qo'ymoqda. Allohu va Razzaq, rizq berguvchi faqatla Allohdir. Bir jonliqla bo'ladigan uning rizqi Alloh ustidadir. Hud surasi 6-oyat. Buncha jonliqlar o'zining ati yeydiganini ko'tarib olmaydi. Ey insonlar, sizlarga ham ularga Allohning rizq beradi. Ankabut 60-oyat. Bizning iymonimizda oziq-to'liq rizq Allohdandir. Olamshumuldir, o'lchamlik va yetarlikdir. Vahshiy dunyo deydiki, rizq yetarsizdir. İnsanlarni urush va virus qatorliq har xil vositalar bilan o'ltirib, inson nopusini tamomlashtirish lozim. Biz to'qchilik asli olamshumuldir. Alloh har narsani o'lchamlik, yetarlik bekitgandir deymiz. Zalim dunyoning qarshida kambag'allik, ocharchilik aslidir, olamshumuldir. Mana bu dunyoning kelgan oxirgi nuqtasidir. Buni o'ttirg'i qo'yayotganlar boylar, qo'rsqi to'qlardir, qo'rsaqlari to'qdir, lekin ruhlari ochqadaylardir. Bu dunyo hammamizga yetadi deganlar kambag'al ochlardir, lekin ruhiy boylardir. Orasidagi farq budir. Nima uchun har doim ruhiy abgahlar, vahshiy insoniy qavonlar qorni to'q boy bayashatlardan chiqadi? Kambag'allardan, ojiz, mazlum yetimlardan mard-mardona erkaklar chiqadi. Buni faqatla Qur'oniy bir aql, rabboniy bir iymon orqali izohlay olamiz xolos. Insoniyat dengizining paraxodlari bir-birlab cho'kishga boshladi. Biz nega qaysi tarafga qochamiz? Qarorgohimiz qayer? Bashariyatga Nuhiy to'pon yetib kelganda qochadigan hech bir yer yo'qdir. Faqatla Allohga ilohiy vahiy bo'lgan Qur'onga qochishga to'g'ri keladi. Zodla uningdan boshqasi yo'qdir. Bu ma'nodan aytganda Qur'onning raqibi yo'qdir. Qur'onga Muhammadiy va sahobalarcha yopishqanimizda bizning oldimizda hech qanday kuch ora tura olmaydi. Bu inqilobiy nabaviy yo'lda g'albimizmi, mag'lubiyatimizmi g'albidir. Dunyoda askarlarning patisi oyoqlashidi. Yanlam Qur'onning patisi doimdir, doim qoladi. Qiyomatgacha boqiydir. Undaqda asli fathi moddiy fatihlar emas, ma'naviyatning, qalblarning Qur'onning fatihisidir. Bashariyatning istiqboli faqat va faqat buning bilan qo'lga keladi. Undaqda bir nurliq istiqbolga hozir bo'laylik. Ulug' Qur'on hayot andizimiz, yo'l xaritamiz bo'lsin. Muhammad alayhisalom rahbarimiz bo'lsin. Qur'oniy aqlimiz davlatimizning muqaddas zaminimizning hurriyati uchun va bu yo'lning to'g'ri yo'linishi uchun kompasimiz bo'lsin. Eng oxirgi g'alaba bizlarga mansubdir. Allohning bizning haqiqiy askar bandalarimiz g'olibdir degan so'ziga ilohiy tamo besilgandir. Kichik tushlarni ko'rmay buyuk o'ylayliki, buyuk tushlarni ko'raylik. Har ish tush bilan boshlandi. Chunki Alloh buyukdir, buyukdan buyuk narsalarni tilaylik. Chunki ey do'stlarim, siz Alloh deb bo'sug'idan put oldingiz. Bu yo'lda tog'davon desht cho'llar ochdingiz. Himmatingiz oliy bo'lsin.
O'zingiz uchun emas, ko'zlardan yosh emas qon to'kilayotgan aziz xalqingiz uchun Allohdan tilang. Qalb qiblingizni uningga qarting. Har bir payg'ambarning shuari ya qavmi, ey xalqim degandan iborat edi. Har narsa go'zal bo'ladi. Bilinglarki, g'alba yaqindir. Baqara surasi. Allohning g'albi nusrati va fatisi yaqindir. Mu'minlarga tantana qilgan. Saf surasi. Chunki biz haq va haqiqatdan iborat go'zallik ichida, go'zallik yo'lida biz. Alloh bilan bo'lgan munosabatingizga sal qarmang. Tarixda odam ko'rmaydigan eng ichkirki uyda o'tkazgan bir gunoh ma'siyat g'arbdagi bir shaxs, bir oilaga ta'sir qiladi. Shuni bilingki, biz matematik son sifirlik hisoblar bilan emas, Alloh bilan bir saf tutish bilan g'alaba qilamiz.